Opa, ahvolingiz yaxshimi? Ayting. Qo'ng'iroq qilolmay qolayman har kun. Ishim ko'p so'zini yodlab olganman. Keling uyimizga diydorlar uchun. Aka, sochingizga oralabdi oq. Charchagan odamdek turasiz nechun? Bir marta suyanib ukam deb menga, keling uyimizga diydorlar uchun. Singlim, nima gap? Ayta qol singlim, yo'qlab borolmadim, iltimos tushun. Ertadan kechgacha ishdaman bilsang, kelgin uyimizga diydorlar uchun. Uka, ukajonim, ishongan tog'im, ko'nglim xotirjamdir sen menga ustun. Ota-onamni xursand qilay deb kelgin uyimizga diydorlar uchun. Jigarlar jam bo'ling, keling mehmonga, bo'laylik hammamiz bag'rimiz butun. Bolalik davriga qaytib shu bugun, keling uyimizga diydorlar uchun. Keling uyimizga diydorlar uchun. Ushbu she'r internet tarmoqlaridan olindi. Minnatdor. Muallifga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.